Mana buni ko'ryapsizlarmi yerda? Ужас. Bundoq qilganda, Dilnoz, mana bundoq qilgan bolani, ana mana buni ko'ryapsizlarmi? Прям размер, прям под размер. Ужас. Qorong'ida katta odam tushib ketishi gap emas. Magic Cityni Milliy gvardiyasini chaqirtirib kelyapmiz. Mana shuni nimadir qilinglar deb, mana tasavvur qilinglar. Mana shu yerda hozir bolachalar bilan постоянно kelinadida. Chuqurda Dilnoz yonigimda turg'izgan. Nimani Yo, просто evaziga ochib turg'izgan. qo'ygan buni? Bundoq turg'izgan ozgincha, mana buni qara, mana buni qaragan. Voy Olloh bir asradi. Ketay Yo'q, dedim, bundoq qoqilib qarang, ketdi, qarang. nima ekan? Yaxshi, что qo'li bilan ushlab ketdi. Buni administratsiyaga gapirish kerak. Bu yerga qancha bolalar, chaqaloqlar qo'ldan yetaklab parkka kelinadi. Размер ini qarang. Man fonar yoqqin, anaqa Ansor. Chuqurligini. Ham qarang, chuqurligini. Bola tushib ketib, onani ketyapti qo'ldan ushlamasdan. Masalan, qayerdan kim biladi buni? Kimga buni murojaat qilish kerak? To'g'ri, opa, hal qilamiz. Mana shu yerda o'zini odamlar.